Mana 344 mingta подписчик yig'ib, ag'a sudiradim, baqa sudiradim. Uni ichida розыска ham bor, пожарный bor, SMB bor, повар lar bor, shopirlar bor. Shuncha odam bizni kuzatyapti. Endi Yevropada ishlayotganlar ham bor ekan, eng qizig'i. Turkiyadan mahsulot oladigan bo'lsangiz, просто так pastda profillarni ulab qo'yapman. Akamiz soqani bosyapti degan, nima qilyapti degan deysizmi? Turkiyadan futbolka zarur. 1 kilodan qanchagacha zarur bo'lsa ham, kiyim kechakmi, любой narsani kargo xizmati. Abu Bakr Express, pastda profillar bor, o'tib olasizlar. Hozir sizlarga eng qiziq, qulayli tomoni, Angliya, Yevropa, любой joydan Turkiyani mahsulotini ekspress qilishingiz mumkin. Pastda profil, o'tinglar, foydalaninglar. Reklamamiz narxi 344 mingta bo'lgani uchun 344 ming qilib qo'ydik. Kishi boshini 1000 so'mdan hisoblaganmiz. Bozor narxi Targetollikka borsangiz 1 so'mdan ham hisoblamaydi. Bizni qadrimiz bor, o'shuning uchun chiroyli narxda hisobladik. Ertaga 350 mingta подписчик bo'lsa, reklamamiz narxi 350 ming. 500 ming bo'lsa 500 ming, 1 million bo'lsa 1 million, 2 million bo'lsa 2 million, 3 million bo'lsa 3 million. Xullas, necha million bo'lsa ham bo'linglar, tez-tez mana shu hayotda chiroyli yashab o'tsak bo'ldi. Pastda profil, aloqaga chiqaverasizlar.